Piyoda yursa ko'zlarini uzmas ekan, katta yo'lda qoidalarni buzmas ekan, radal bo'lsa yuzlarda yurmas ekan, uylariga shtraf kelmas ekan. Odam chiqsa shoshilmay kutib turar, bolalarni ko'rsa to'xtab turar, juma kuni savob qilib tekin yurar. Damaschidan kuyov qiling, damaschidan, damaschidan kuyov qiling, damaschidan. Damas ko'p deb ko'ngli hech ham cho'kmas ekan, behudaga bir-birini so'kmas ekan, 5000 so'm deb obro'sini to'kmas ekan. Damaschidan kuyov qiling, damaschidan, yaxshilikda do'stlaridan qolmas ekan, rulda yursa telefonin olmas ekan, yo'lovchini xavf xatarga solmas ekan. Damaschidan kuyov qiling.